Judalık ilkit koysan bugün nişansız kolaktaki sepiren kayan aşığı. Programın ayeti alışıklı erişiyatkan programın birisi, kendi halkımızın ayeti yaktırıp görüyatkan İsiz programın birisi qarayman. Milliard çekilisinden yeni pesillikmiş programımızga alay teklif bilen katnaştım. Şunu bugün yaqinmiş programının yaxşı vücut çıksın ümit qilman. Selerke deb anlattım eke. Yaxshimi o'ynaycan. Yaxshimi? Bir qitim kulsak 10 yil ömrümüz uzraydi deydi cho'nglarimiz. Bu programının qismlarining uzun-uzunligi davom etishini, har millat do'stlarining turmushiga, hayotiga ma'no va rangdorlik ato qilishini chin ko'nglimdan umid. Bizga 2 mashin berdi. Ayakta yani 7%'lık. Faridiyo milliard kulki sahnasiga qadam tashrif qilganingizni qizg'in qarshi olamiz. Rahmat. Mush fursatda Ro'zax va inimning milliard kulki sahnasi orqali har millat do'stlarga kulki beg'ishlayotgandan intayin xursandman. Har birimizga kulki xo'shallik har minut har daqiqada yer bo'lsin, muborak bo'lsin. Ro'zaxon og'inamning milliard kulki sahnesine ikkinchi qatimliqni bag'alini qaytadan minnatdor bo'ldim. Uning ustiga Ro'zaxon birinchi qatim kechilik qilib, nihoyatda zo'r ta'sir qo'zg'agan. Bu qatam uningdan yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Ulan ben vermişem işte de bu da. Yaxshimi Kerem, Faridiyo milliard kulki sahnasiga qadam tashrif qilganingizni qarshi olamiz. Oldingi qitimqi programma qatnashganmidingiz, qatnashmaganmidingiz? Qatnashgan. Cho'ng Aysa akam, yana Xalmurat akam, yana bizniki ataqli riyosatchimiz Shamsiya adamlar qattiq kuch bo'lib, Ro'zaxonning bu ishini qo'llayapti. Albatta biz bu qurdoshlari bo'lish sifatimiz bilan naq maydonga kelib chavaklarimiz bilan qo'llash yuzasidan keldim. Otuşmada uçkam. Birleşip bir bonkaşkan bulsa. Ro'zaxon inem bek tirishchan. Birincisi, ikkinchisi hamda o'zininki mushu sahnesini yaratganda nayt xo'sh bo'ldik. Butun Shinjon xalqiga mushu kulki ato qilayotganda nayt xo'sh. Ağaynam bir yo'ldagi do'stim Ro'zaxon Tudaxonniki bundan keyingi san'at hayotininki texim utuqliq bo'lishini chin dilimizdan umid qilamiz. G'ayrat. Şu yaydıgınık birimiz yok. Aşk hep çıkkandı o ne?